vaviloncha hamkorlik ellikta tilla tanga hech qachon rodanning vavilonlik nayza tayyorlovchi ustaning hamyonida bunchalik ko'p tilla bo'lmagandi podshoh saroyidan chiqqan usta asosiy ko'chadan shahdam yurib kelarkan o'ta baxtli edi tilla tangalarning hamyonida yoqimli jaranglashi rodanga hayotda eshitgan eng yoqimli musiqa bo'lib eshitildi ellikta tillaning hammasi o'ziniki usta haliyam o'z omadiga ishonmas edi jingir jingir qilayotgan ana shu kichkina metal parchalari qanchalik kuchga ega ya ularga ko'ngling tusagan barcha narsani katta hovli joy yer mulk qo'y tuya ot va arava umuman barcha ko'pgina ashyolarni sotib olsa bo'ladi boyligini qanday sarflasa bo'lar ekana hozir singlisi yashaydigan yonbosh ko'chaga burlar ekan rodan faqat yonidagi xazina haqida o'ylardi xolos bir necha kundan so'ng omadli rodan tilla taqinchoqlar va noyob matolar bilan savdo qiluvchi motanning do'koniga kirib keldi atrofidagi nozik taqinchoqlarga nazar solmay to'g'ri do'konning odam yashaydigan ichkari qismiga o'tdi u yerda endigina qalin gilamga joylashib olgan motan qora tanli quli keltirgan taomni yemakka qo'l cho'zib turgan ekan boshim qotib qoldi nima qilishni bilmayapman maslahat bersangizchi bir birodar dedi rodan eshikdan kirib motanning rangpar kasalmand sariq yuzlariga tabassum yugurdi qanday beboshlik qilib qo'ydingki menga arz bilan kelibsan qimorni yutqizib qo'ydingmi yoki birorta jonon boshingni aylantirib qo'ydimi men seni ko'p yillardan buyon bilaman hali biror marta oldimga yordam so'rab kelmagansan menga oldin emas sening dono maslahating kerak bo'lib qoldi anavini a hech kim sudxo'rning oldiga maslahat so'rab kelmaydi yoki quloqlarim noto'g'ri eshityaptimi işte men rosta aytyapman nahotki usta rodon barchadan aqlliroq ekan chunki motaning oldiga tilla uchun emas maslahat olgani kelibsan aksariyat bu xonaga yengil yelpi hayot kechirishlarining oqibatlari va o'z xatolarini tuzatish umidida oltin olgani kelishadi ammo maslahat so'rab ilk marotaba tashrif buyurishdi gap shundaki birodar boshiga tashvish tushgan kishiga aynan menday odam kerakli yo'l yo'riqni ko'rsata oladi ana shunaqa sen meni bilan birga tushlik qilishing kerak rodan gapida davom etdi u ey ando qulini chaqirdi maton do'stim rodanga chiroyli gilamcha to'shab ber ko'pgina noz ne'matlardan va katta kosada sharob keltir u mendan maslahat so'rab kelibdi bugun rodan aziz mehmon bizga endi do'stim boshingga tushgan tashvishdan so'zlachi hamma gap podshohning sovg'asida podshohning sovg'asini tashvish deb aytyapsanmi qanaqa sovg'a ekan u hukndorimiz shaxsiy soqchlari uchun men yasab bergan nayzalardan juda xursand bo'lib ketib ellikta tilla tanga sovg'a qiluvdi endi ularni qanday sarf qilishni bilmay boshim qotgan har soatda tanish bilishlar boyligimdan ozgina qarz berib turishimni so'rayverib jonga tegishmoqda bu tabiiy hol tillasi borlardan ko'ra oltinga ega bo'lishni xohlovchilar ancha ko'p nima ularga yo'q yup, deb ayta olmayapsanmi irodang bo'shmi ey ko'pchilikka yo'q dedim biroq ba'zan mayli deyish osonroq kechadi masalan jon dilimdan yaxshi ko'rganim singlimga yo'q deya olmayapmanku gaping to'g'ri singilga so'raganini berib xursand qilish kerak to'g'ri kuya lekin u pulni eri armana uchun so'rayaptida erni davlatmand savdogar sifatida ko'rmoqchi singlimning fikricha erining hozircha omadi chopmayotgan emish men tillalarimni berib tursam oyoqqa turib olib keladigan daromadidan qarzini qaytararmish do'stim uning gapini bo'ldi motan sen juda jiddiy mavzudan so'z ochding qo'lingdagi tillalar senga ulkan mas'uliyat yuklaydi do'st birodarlaring bilan bu munosabatlaringni o'zgartirib yuboradi sen boyligingni yo'qotib qo'yishdan yoki tolamaslik qurboniga aylanishdan qo'rqa boshlaysan shu bilan bir vaqtda tilla kuch qudrat tuyg'usiga cho'mdirib yaxshilik qilishga ham undaydi jonivorlar tilini tushunadigan neneviyalik dehqon haqidagi masalni eshitganmisan mening gaplarimga yaxshilab quloq solib aytganlarimga amal qilsang qarz berish tillani bir qo'ldan boshqa qo'lga o'tishidan boshqa narsa emasligini tushunib olasan o'sha dehqon har oqshom hovlisida jonivorlarning suhbatini tinglab o'tirar ekan bir kuni ho'kiz o'zining achchiq taqdiridan eshakka nonlayotganini eshitib qolibdi men azondan qaro xuftongacha og'ir omoshni tortib yurishga majburman ayozli qishda va jazirama yozda oyoqlarim og'rib bo'ynim qotib qolsa ham baribir ishlashga majburman sening esa vaqting chog' o'tadi ustingga baxmal yopishadi va sen xo'jayinni mindirib yurasan xolos agar xo'jayin hech qayoqqa bormasa kechgacha mazza qilib maysalarni chindib yotasan eshak tabiatan ahmoq bo'lsa da ho'kizga rahmi kelibdi do'stim debdi u ishing nihoyatda og'ir bilaman qo'limdan kelganida de, jon deb yordam berardim men senga dam olish yo'lini o'rgataman ertalab qul seni bo'yningga omoch ilish uchun kelganida yerga yotib olib bo'kinaver shunda u ho'kiz kasal bo'lib qolganni bugun ishlolmaydi deb o'ylaydi ho'kiz eshak aytganidek qilibdi va qul sohibining oldiga kelib ho'kiz kasal bo'lib qolganini bugun omoshni umuman tortmasligini aytibdi unday bo'lsa debdi dehqon eshakni dalaga olib chiq bugun u ishlasin do'stiga maslahati bilan yordam bermoqchi bo'lgan eshak kechgacha o'zi ishlashga majbur bo'libdi kechqurun bo'yindan og'ir omoshni yechganlarida horigandan oyoqlarida arang turardi dehqon ikkovining suhbatini tinglash uchun yana hovliga chiqibdi sen haqiqiy do'stsan debdi ho'kiz dono maslahating tufayli kechgacha mazza qilib dam oldim men esa e'tiroz bildiribdi eshak barcha rahmdillar birovlarga yordam berishni xohlovchilar singari sening o'rningga ishlashga majbur bo'ldim endi ishdan işte bo'yin tovlama chunki agar ertaga ham yer hayday olmasang xo'jayin seni qushxonaga topshirib yuborishni quliga tayinladi o'zim eshitdim menimcha to'g'ri qiladi chunki sen yalqovsan ular bir birlariga boshqa so'z demadilar va o'rtadagi do'stlik ham barham topdi endi menga qissadan hissa kısada chiqarib bera olasanmi ancha ta'sirchan hikoya ekan javob berdi rodan lekin ma'nosini men anglamadim e xulosa oddiygina agar do'stingga yordam bermoqchi bo'lsang shundoq qilginki uni ezayotgan tashvish sening boshingga tushmasin chindan ham oqilona hikoya ekan aslida men ham singlimning erining omasligini o'zimga olmoqchi mi? emasman menga qara motan sen ko'pchilikka qarz berasanmi olgan pullarni qaytarishadimi maton ko'pni ko'rgan kishilardek ma'noli jilmaydi tillalaring o'zingga qaytishiga ko'zing yetmasa qarz berib bo'larkanmi tillasi qanday maqsadlarga ishlaydi va bu hamkorlikdan foydasi bilan qaytib kelish kelmasligini aniqlay olmagan sarmoyador bu hunarni tashlashi kerak qarz berish pulni ko'kka sovurishmi yoki daromadli ishmi shuni ko'ra bilish ham aql zakovat egasidir hozir men senga qarzdorlar garovga tashlab ketgan buyumlarni saqlaydigan omonat sandig'imni ko'rsataman maton xonaga ustiga qizil balqut yopilgan va yon atrofi bronza taxtachalardan bezilgan sandiqni olib kirdi uni polga qo'yib qopqog'ini ochdi har kimga qarz berayotganimda evasiga undan biror bir buyumni garov olib qolib to pullarim o'zimga qaytmagunicha shu sandiqda saqlayman pulimni olib kelganlarida buyumlarini qaytaraman aksi bo'lsa mening ishonchimni oqlamaganlardan esdalik sifatida ashyolari menda turadi boy kishilarga qarz berish xavfsizroq chunki ularning yer mulki qimmatbaho zeb zeynatlari tuyalari bor qarzini to'lay olmasa ularni sotishi mumkin ba'zan bahosi olgan puldan bir necha bor katta taqinchoqlarni garovga qoldirishadi ba'zan mabodo qarzini o'z vaqtida qaytara olmasa yer mulklarini menga o'tqazishlari haqida tilxat yozib qoldirishadi shu yo'l bilan men o'zimni nopok qarzdorlardan himoya qilaman qarz oluvchilarning boshqa toifasi ham bor u insonlar mehnat qilib pul topa oladilar ular qatoriga sen ham kirasan agar ular halol bo'lsalar yoki baxtsizlikka yo'liqmasalar o'z vaqtida olgan pullarini foydasi bilan qaytaradilar shunaqa odamlarga qarz bersam insonparvarlik qilgan bo'laman yana shunaqa insonlar ham uchraydiki ularda na mol mulk va na daromad bor hayot nihoyatda shafqatsiz hammaga ham hayotda o'z o'rnini topa olmaydi unaqalarga men shunchaki pul berganimda allaqachon xonavayron bo'lardim lekin shu bilan birga ularni o'z kulfati bilan yolg'iz qoldirolmayman va agar do'stlari oshlari halol insonligini tasdiqlab kafillik olishsa qarz beraman mana qara maton sandiqdan bronza ziynat buyumni oldi va qip qizil matosidan chiqarib ohista siladi taqinchoq umrbod menda qoladi boisi uning xo'jayini olamdan o'tgan men bu taqinchoqni uning sohibini qadrlagandek juda qadrlayman chunki u do'stim edi do'stim sharqdan sohibjamol qizni olib kelgunicha mening savdodagi sherigim edi bugun vavilonda undayin go'zalni topa olmas edingiz do'stim bor yo'g'ini shu hurluqoning ko'nglini olish yo'lida sarflab yubordi aql hushini yo'qotib qo'ygandek edi go'yo tillalari tuggach oldimga g'amgin holda keldi men birodarim bilan uzoq suhbatlashdim va hammasini qayta boshlashi uchun yordam berishga va'da qildim u ertaga kuch tinimsiz mehnat qilishni aytib hamma avliyolarni o'rtaga qo'yib qasam ichdi biroq orzulari amalga oshmadi ikkovlari janjallashib qolishganda ayol uning yuragiga pichoq sanchgan qizchi so'radi rodan mana shu taqinchoq undan qolgan bor yo'q buyum maton qizil matoni yana mehr bilan siladi qilib qo'ygan ishidan qo'rqib ketgan qiz o'zini daryoga tashlagan bu ikki qarz endi hech qachon qaytib kelmaydi his hayajonga berilgan insonlar bizaqalar uchun juda xavflidir rodar shuni bilib qo'ysang foydadan xoli emas mana bu esa butunlay boshqa tarixdan hikoya qiladi maton yovvoyi buqa suyagidan yasalgan uzukni qo'lga oldi bu uzuk behdehqonniki men uning xotinidan gilam sotib olaman qurg'oqchilik kelib ularning oilasi och qoldi men dehqonga yordam berdim va u yangi hosilni yig'ib terib olgandan so'ng qarzini qaytardi qurg'oqchilik kelib ularning oilasi och qoldi men dehqonga yordam berdim va u yangi hosilni yig'ib terib olgandan so'ng qarzini qaytardi ertasiga dehqon qaytib kelib uzoq yurtlardan kelgan savdogarlar o'sha yoqlarda yashovchi g'aroyib echkilar haqida gapirishganini aytdi ularning uzun va mayin junidan go'zallikda beqiyos gilamlar to'qisa bo'larkan dehqonning safarga borib bir otar echkilar keltirish uchun pul so'radi men unga aytgan tillasini berdim hozir u echkilar bilan qaytib kelgan yanagi yil men vavilon boylarini nodir gilamlar bilan lol qoldiraman va ular bunday gilamlarga ega bo'lmoq uchun bor davlatlarni ayamaydilar ertaga dehqon qarzini to'lab o'zigini olib ketadi nahotki qarzdorlar qarzini to'lashga shoshilsa hayron qoldi rodan agar ular olgan foydadan qarzini to'lasa bu menga ma'qul ammo insonlar shaxsiy byudjetdagi yirtiqni yamash uchun qarz so'rasa men pul berishdan oldin yuz bora o'ylab ko'raman mana bu buyum haqida gapirib berchi iltimos qildi rodam sandiqdan og'ir qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan tilla bila yuzukni chiqarib mening do'stimga ayollar yoqadi shekilli maton ma'noli tirjaydi men ham qari emasman e'tiroz bildirdi rodam mening bunga shubham yo'q ammo bu safar sevgi tarixini eshitaman deb ovora bo'lma bilak uzukning egasi semiz yuzlarini ajin bosgan kampir uni eslashim bilanoq badanimga titroq kiradi qachonlardir kampir shoning puli ko'p bo'lgan lekin og'ir damlar kelib oilasi qashshoqlashib qoladi ayol yakka yagona o'g'lini savdogar qilmoqchi bo'ladi va tilla so'rab menga murojaat etadi shunday qilib kampirning o'g'li bir shahardan mol sotib olib uni boshqa shaharda sotadigan savdo karvonning xo'jayiniga sherik bo'lib qoldi savdo karvonning xo'jayini firibgar ekan bechora o'smirni begona shaharda pulsiz buyumsiz qoldirib bor shudini o'g'irlab qochib ketgan yigitcha balovatga yetsa qachonlardir qarzini qaytarar ammo hozircha quruq va'dalar olyapman xolos baribir men yutqazmadim chunki bilakuzukning narxi men bergan pullardan ancha baland kampir sendan maslahat so'ramabdida qarzdan ko'ra anchagina foydali bo'larmidi afsuski maslahat so'ramadi u ayol o'g'lini davlatmand qo'lini cho'zsa har taraf ketadigan qudratli kishi sifatida tasavvur qilib hech narsani eshitishni istamadi tavakkal qilayotganimni bilardimu lekin kampir garovga qo'yayotgan bilakuzukni ko'rib yo'q deya olmadim manavi esa hikoyasini davom ettirdi maton uchi tugilgan qora arqonni sandiqdan chiqarib tuyalar savdosi bilan shug'ullanadigan nebaturuga tegishli u kattaroq uyur poda sotib olmoqchi bo'lsayu puli yetmasa menga murojaat etadi nebaturu oqil savdogar men unga ishonaman shuning uchun so'raganini beraman mening ishonchimni oqlagan bir so'zli tojirlar vavilonda anchagina ularning garovga qoldirgan buyumlari sandig'imda ko'p turmaydi diyonatli savdogarlar shahrimizning faxri vavilonda savdo sotiq doimo avjda bo'lish uchun ularga yordam berishdan men ham manfaatdorman maton sandiqdan bir yuzidan olib ishlangan qo'ng'izchani olib nafrat ila polga irg'itdi misrdan olib kelingan arzimas matoh bergan tillalarimni qaytarib olamanmi yo'qmi buning egasi yosh yigitchaga baribir qarzingni qachon qaytarasan deb so'rasam ey qora qismat meni ta'qib qilib yotibdiyu qanday to'layman pulingiz shundoq ham ko'pku desa bo'ladimi ayt men nima qilishim kerak buyum yigitchaning otasiga tegishli edi bechora o'g'lining orzusini amalga oshiraman deb yer mulkidan qo'ylardan mosuvo bo'ldi yigitcha oldin muvaffaqiyatli ish olib borayotgan edi biroq keyin u o'zini buyuk savdogar deb his qildiyu ammo bilim va tajribasi yo'qligidan inqirozga uchradi yoshlik beboshlik ular boyishning tez va oson yo'lini boylik orqasidan keladigan ko'ngilxushliklarni qidiradilar tez foyda olish uchun yoshlar qarzga botib o'ylamay ish boshlaydilar maqsadsiz qarz olish bu keyinchalik yuqoriga o'rmalab chiqib ketish juda mushkul bo'lgan o'ra misol ekanligini ular anglamaydilar umuman olganda yoshlarning qarz olishiga men qarshi emasman aksincha xursand bo'laman faqat oldindan oqilona va aniq maqsad bo'lishi shartligini tushuntiraman o'zim ham ilk foydamni qarzga olgan tillalarimdan topganman endi men nima qilishim kerak o'zing aytchi ishi ters ketgandan yigitcha tushkunlikka tushib qolgan hamma narsaga behafsala u qarzini to'lash uchun umuman harakat qilmayapti otasidan yer mulk va qo'ylarni tortib olish menga ham og'ir sen menga ko'p qiziq voqealarni aytib berding do'stini so'zini bo'ldi rodam lekin savolimga javob olmadim singlimning eriga ellikta tilla tangamni qarz berib turaveraymi bu pullar mening uchun katta ahamiyatga egada singling ajoyib ayol men uni juda hurmat qilaman agar uning eri kelib mendan ellik tilla tanga berib turishimni so'rasa men undan pulni qanday maqsadlar uchun ishlatasan deb so'rardim agar u savdogar bo'lmoqchi ekanini ayni menga o'xshab qimmatbaho toshlar va noyob mebellar oldi sotdisi bilan shug'ullanmoqchi ekanligini aytsa men yana savdo qilish kasbini bilasanmi molni qayerda arzon narxga sotib olish mumkinligini xabaring bormi mu? keyin uni qaysi shaharda qimmatga sotasan deb so'rardim kuyoving hamma savollarimga ha deb javob bera oladimi yo'q javob bera olmaydi tan oldi rodan u oldinlari menga qarashardi keyin biroz bro vaqt do'konlarda ishladi unday bo'lsa men unga sening qaroringda ovqillik yetishmaydi savdogar o'z ishini yaxshi bilishi lozim degan bo'lardim orzu havasning o'zi kamlik qiladi tabiiyki kuyovingga qarz bermasdim mabodo singlingning eri ha men savdogarlarga ko'plab yordam berib yurganman qaysi yo'ldan smenaga borib u yerdan arzon garov gilamlardan sotib olishni uddalayman vavilonda yashaydigan ancha muncha davlatmand kishilarni taniyman va ularga gilamlarni qimmat narxda sotish qo'limdan keladi deb javob bersa unda men maqsading xatti harakating maqtovga sazovor agar menga pullarimni qaytara olish haqida kafolat topshirsang senga jon deb ellik tilla qarz berib turaman derdim lekin kuyoving men hurmatga sazovor kishiman shuning o'zi kafolat bo'lmaydimi desa men unga sandig'imdagi har bir tangani juda qadrlayman axir smernaga ketayotganingda karvoningga qaroqchilar hujum qilishi tillaringni yoki molingni tortib olishi mumkinku unda qarzingni qanday to'laysan derdim bilasanmi rodan tilla bu mening moli jonim uni qarzga berib yuborish juda oson ammo o'ylamay ish qilinsa chapak chalib qolaverasan bergan tillalarini qaytarib kelishini ta'minlay olsagina u aqlli odam bo'la oladi boshiga tashvish tushganlarga taqdiru azaldan kaltak yeganlarga yordam berish savobli ish albatta o'z ishini endi endi boshlamoqchi bo'lib turgan yoshlarga ham yordam qo'lini cho'zish foydadan xoli emas chunki men ular hayotda muvaffaqiyat qozonib hurmatli kishilarga aylanishlarini istayman ammo ko'maklashish oqilona bo'lmog'i lozim aks holda boshida hikoya qilib berganimdek eshakning holatiga tushib qolish mumkin hmm, yana savolingga javob bermadimi quloq sol rodam ellikta tillani o'zingda qoldir sening mehnating evaziga berilgan mukofot faqat senga tegishli va ulush so'rashga hech kimning haqqi yo'q mabodo o'zing xohlasang va tillalaringni qarzga berib uch hissa ko'paytirib qaytarib olishga ko'zing yetsa unda marhamat tilla o'lik mol bo'lib yotishga men ham qarshiman ammo tavakkal qilishni ham yoqtirmayman xo'sh nayza yasovchi usta bo'lib ishlayotganingga necha yil to'ldi uch yil savdo sotiqdan judayam ko'p tilla ortib qolayotgani uchun ham men hamkorlik bilan shug'ullanaman mening ortiqcha tillalarim boshqalarning pul ishlab topishida yordam berishni istayman o'zim ham bundan albatta manfaatdorman lekin bu tillalarimni duch kelganga osonlikcha berib yuboraman deganim emas axir men ham ularni og'ir mehnat qilib topganmanda shuning uchun qaytarishlariga ko'zim yetmasa va foyda ko'rishga ishonmasam hech qachon qarz bermayman men senga rodan manavi ajoyib sandig'imning ko'p sirlarini ochdim buning ichidagi buyumlarga qarab turib sen insondagi ojizona uy havaslaru qaytarishning sira iloji bo'lmasada baribir qarz olaverishdek ulkan xohishni tasavvur qilasan ko'pincha katta umid ko'zi bilan boqilgan tadbirlar mehnat qilishga layoqat va o'quv yo'qligi boisidan puch xum xayollarga aylanadi hozir sening yoningdagi tillalarodan senga yanada ko'proq tilla ishlab berishi mumkin agar boyligingni asrab avaylasang tillalaring senga katta daromad keltirib hayotingni quvonch va shodliklarga to'ldiradi mabodo ozgina ehtiyotsizlik qilsang tamom pullaring qo'ldan ketib umringning oxirigacha afsus nadomat qilib o'tasan hamyoningda saqlayotgan tillalarni nima qilmoqchisan asrab qolmoqchiman podshohimizning sovg'asini hisobga olmaganda qancha pul yig'ding uchta tilla tanga har yili bittadan tilla yig'ish uchun anchayin kamtarona hayot kechirgandirsan xuddi shundoq unda ayt hayot lazzatlaridan voz kechib ellik yil og'ir mehnat qilib sen ellikta tilla yig'a olasanmi ha albatta singling uzoq yillar qiyinchilikda mashaqqat chekib topilgan ellik tillani o'zini buyuk savdogar hisoblayotgan erining orzu havaslari domiga tashlay oladimi agar sening so'zlaring bilan gapiradigan bo'lsam menimcha bunday qilmaydigan bo'ladi bo'ladiyov unda singlingning uyiga borginda men uch yil ertadan kechgacha nafsimni tiyib mehnat qildim har bir og'ir kechgan yilda bittadan tilla tanga orttirdim sen mening suyukli singlimsan ering savdogar bo'lmoqchi ekan qarshiligim yo'q ammo ering menga o'z savdo rejasini ko'rsatsin agar uni do'stim motan oqilona tuzibdi deb ma'qullasa unda men hech ikkilanmay pullarimni qarzga berib turaman va ering muvafqiyat qozonib olishini isbotlashi kerak degan agar kuyoving qo'ldan biror ish kelishini isbotlay olmasa pulni qaytaraman degan so'zlari quruq gap xolos yaxshi javob berding ma'qulladi motan qo'rqyapsanmi sening birinchi xohishing boyligingni asrab qolish nima deb o'ylaysan tillalaringni singlingni erga bersang qaytarib olishga ko'zing yetadimi endi pullarim qo'ldan ketadimi deb qo'rqaman chunki u tillani aylantirish san'atidan bexabar demak boshqalar oldidagi mas'uliyat haqida o'zingni qiynab turli hayollar bilan boshingni qotirma agar oilangga va do'stlaringga yordam bermoqchi bo'lsang boyliging qo'ldan ketmaydigan boshqa usul top esdan chiqarma oson boyishdek xom xatla rejalariga boyligingni tiksang tillangdan mosuvo bo'lasan agar tillalaringni asrab qolsang ularni nima qilmoqchisan menga ishlab ko'payishlarini istayman yana oqilona javob berding tilla savdoda aylanib daromad keltirish uchun yaratilgan ollohning ne'mati aql zakovat bilan ishonchli amaliyotga aylantirilsa insonning boyligini yoshligidayoq ikki barobar ko'paytirishi mumkin agar tavakkaliga ish tutsang pul oluvchini yaxshilab surishtirmasang ham xavf ostida qolasan sen ishonchli kafolatli halol odamlar bilan hamkorlik qil bemaqsad ko'p so'zlovchlardan qoch shuning uchun darhol ulkan foyda olishni orzu qiluvchi takasaltanglarning amalga oshmas rejalariga hech qachon uchma ular odatda savdo sotiq san'atini bilmaydilar ozroq daromad olsangda biroq boyligingni umring davomida asrab qolasan hamkor qidirsang tajribali ishda i̇şte, muvoqiyatga erishgan aql qushli tojilar orasidan qidir shunda sening tillalaring ularning rahbarligi ostida doimo daromad keltiraveradi shunda sen o'z otalaringning dono maslahatlaridan foydalana olmagan boy xonadonning o'g'illari yo'liqqan qismatga duchor bo'lmaysan rodan dono pand nasihatlari uchun do'stiga minnatdorchilik bildirganida motan yana gap boshladi podshohning sovg'asi senga buyuk donishmandlik manbai bo'lib xizmat qilsin chindan ham ellikta tillangni asrab qolmoqchi bo'lsang juda ehtiyot bo'lishing kerak yo'lingda seni ko'plab shaytoniy hislar kutib turibdi odamlar sendan maslahatini ayamaydi ulkan foyda olishni ko'zlovchi rejalar taklif qiladi biroq mening sandig'imdagi buyumlar tarixi seni ogohlikka chorlaydi mabodo puling qaytib kelishiga ko'zing yetmasa bitta tangangni ham qarzga bera ko'rma mobodo yana mening maslahatimga ehtiyoj tug'ilsa xohlagan paytingda uyimga kelaver mana qara sandig'imning qopqog'iga uyib yozib qo'ygan so'zlarimni o'qi menimcha ushbu maqol ham qarz ko'targanga ham pul berganga ham bir xil taalluqli ulkan afsus nadomatdan ko'ra ozgina hushyorlik afzal